o'zbekiston respublikasi fanlar akademiyasining haqiqiy a'zolarini tasdiqlash to'g'risida o'zbekiston respublikasi prezidentining o'zbekiston respublikasi fanlar akademiyasining akademiklari faoliyatini yanada takomillashtirish va rag'batlantirish chora tadbirlari to'g'risida 2016 yil 29 dekabrdagi farmonga muvofiq mamlakatimiz ilm fani nufuzini yanada oshirish ilmiy texnologik salohiyatini yuksaltirishda akademik ilm fanning rolini kuchaytirish fanlar akademiyasi a'zolari tarkibini fanning ustuvor yo'nalishlarida olib borilayotgan faol ilmiy tadqiqot izlanishlari natijalari bilan respublika va xalqaro ilmiy hamjamiyat tomonidan e'tirof etilgan taniqli olimlar hisobiga kengaytirish mavjud ilmiy maktablar an'analarini davom ettirish va yangi maktablar yaratilishini ta'minlash maqsadida birinchi o'zbekiston respublikasi fanlar akademiyasi hay'ati va tegishli fan ixtisosliklari bo'yicha faoliyat ko'rsatayotgan haqiqiy a'zolarning tavsiyasiga asosan fizika matematika fanlari kimyo fanlari biologiya fanlari texnika fanlari qishloq xo'jaligi fanlari tarix fanlari iqtisodiyot fanlari filologiya fanlari yuridik fanlar pedagogika fanlari tibbiyot fanlari san'atshunoslik fanlari bo'yicha o'zbekiston respublikasi fanlar akademiyasining haqiqiy a'zolari tasdiqlansin ikkinchi o'zbekiston respublikasining bosh vaziri aripov o'zbekiston respublikasi prezidentining davlat maslahatchisi qosimov o'zbekiston respublikasi fanlar akademiyasi prezidenti yo'ldoshev fanlar akademiyasining tasdiqlangan haqiqiy a'zolarining asosiy faoliyat yo'nalishlari doirasida 2018 yilga mo'ljallangan yo'l xaritalarini tasdiqlasin ijrosini nazoratga olsin va rejalashtirilgan barcha tadbirlarni tegishli vazirlik va idoralar bilan birgalikda amalga oshirilishini ta'minlash yuzasidan zarur choralar ko'rsin yo'l xaritalarida fanlar akademiyasining tasdiqlangan haqiqiy a'zolari tomonidan jumladan quyidagi yo'nalishlardagi tadbirlarni amalga oshirilishi nazarda tutilsin ilmiy tadqiqot va innovatsion faoliyat ilmiy natijalarni amaliyotga joriy qilish joylarda ilmiy maktablarni rivojlantirish o'z faoliyatiga tegishli hududiy va tarmoq muammolarning ilmiy asoslangan yechimlarini ishlab chiqishda faol ishtirok etish ta'lim jarayonida ishtirok etish iqtidorli yoshlarni ilmiy faoliyatga jalb etish xalqaro ilmiy hamkorlikni rivojlantirish xalqaro miqyosda o'zbekiston ilm fani nufuzini yuksaltirish ilm fan taraqqiyotini ta'minlash va innovatsion jarayonlarni jadallashtirish borasida mamlakatimizda amalga oshirilayotgan tizimli islohotlarning mazmun mohiyatini zamonaviy ilm fan yutuqlarini joylarda keng targ'ib qilish uchinchi o'zbekiston respublikasi fanlar akademiyasi prezidenti yo'ldoshev Fallar akademiyasining tasdiqlangan haqiqiy a'zolarining 2018 yilga mo'ljallangan yo'l xaritalari ijrosi monitoringini yuritsin hamda yilning har chorak yakunlari bo'yicha o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasiga tahliliy ma'lumot kiritib borsin to'rtinchi mazkur farmonning ijrosini nazorat qilish o'zbekiston respublikasining bosh vaziri aripov va o'zbekiston respublikasi prezidentining davlat maslahatchisi qosimov zimmasiga yuklansin o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev